Necha yili buni? 96. 96-chi yilda ishlab chiqarilgan mana hamyon bopidan. Mashina butunmi-ki? 28 million kami bor deyishyapti-kan. 98-chi yilda ishlab chiqarilgan Damazimiz ko'rib turibsizlar, oq rangda. Variant yo'llari-chi? Variant yo'li emas, qo'lida shu 1800-2000 puli bo'lsa, yana bankka yetib oladi. Bankdan yetib olinadi. Telefon raqami? Aziz obunachilar, 2006 yılda ishlab chiqarilgan Damaz birimiz ko'rib turibsizlar, Qo'qon mashina bozoridan. Aziz obunachilar, 2002 yılda ishlab chiqarilgan. Assalomu alaykum. Menga charchamayapsizmi? Xo'p, Damazimizning ma'lumotlarini beraman. Eshigini yopib yuboring aka. 95 yılda ishlab chiqarilgan akalar, Damaz birimiz ko'rib turibsizlar, 12 balonlar. Xo'p, necha pul narxi buni? 2700 kami bor. Kelishtirib beramiz. Variant yo'llari-chi? Bir hafta 10 kunga to'plab olguncha qilib beriladi. A, bermaganimiz qancha bo'lyapti aka? Siri bo'lmasa. 2350 ga bermayapmiz aka akalar. Akalar 96 yilda ishlab chiqarilgan yumshoq 12 balonlar qo'yib qo'yilgan Damaz 1 oq rangda. Mana holatini ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bu qismga Damaz 1lardan oldik. Qo'limizdan kelgancha Xudo xolasa Qo'qon mashina bozoridan bo'ldi. Keyingi qismlarga, keyingi bozorlardan Xudo xolasa Andijondan chiroyli qilib Damaz 1, Damaz 2lardan Xudo xolasa olishga harakat qilaman. Keyingi bozorlarga ko'rasizlar. Kamchiliklari bo'lsa kommentariyga yozib borasizlar. Biz to'g'rilab Xudo xolasa chiqarishga harakat qilamiz. Like bosamiz, sog' bo'linglar. Agar sizda urolog yoki ginekolog muammolar bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Ayollarga ayol, erkaklarga erkak operatorimiz javob beradi. Erkaklarimizni shamollatib qo'yishadi. Shamollashda prostatitni davolovchi, farzandsizlik, bepushtlik bo'lishi mumkin. Shu narsalarni davolovchi maxsus tabiiy tayyorlangan pastalarimiz bor. Arab yong'oqlari esa befarzandlikda qiynalib yurgan opalarimiz, akalarimiz juda ham yaxshi yordam beradi. Uchtasi birda komplektlarimiz esa erkaklarimiz uchun ham, ayollarimiz uchun ham befarzandlik holatida iste'mol qilinadi, masofa hisoblanadi. Farzandli bo'layotganlar ham juda ham ko'p. Aloqaga chiqishingiz mumkin. Qolaversa bizda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beruvchi maxsus spreylari, kremlari, mana bunaqa tabletkalari ham bor. Bir oy davomida skidka qilamiz. Videoni pastida nomer bo'ladi. Aziz obunachilar, 2006 yılda ishlab chiqarilgan Damaz birimiz ko'rib turibsizlar, Qo'qon mashina bozoridan. Xo'p, kraskalari qanday buni amaki? Polni kraskalari. Kraskalari polni. Butunmi aka, oldi orqalari yaxshimi? Mashina butun kraskalari. Mashina butun. Taylari butun. Mos xadovoy korobkalari qanday? Dovshi yo'q. 96. Xo'p, eshik holatimiz, ichki salon ko'rishingiz mumkin. Mana. Xo'p, 637 ming yuribdi. Magnetofon bor, Pioneer. Ilonim poli chexollar qilib qo'yilgan. Mana akalar. Gaz 65 talikdir, ha? 65 talik temir gazlari bilan aloqaga chiqib o'ramiz. Balonlarimiz holati yumshoq. Balonlar qo'yib qo'yilgan. Ochiq yoriq, aka. O, bloger aka. Keldik-da aka, mana syomka qilganman. Arqasini ochilmaydi endi. Bu xalaqit berar ekan-da. Bir chiramiz. Bu nima degan kompaniyangiz? Mustang News YouTube ham aka. Mustang News meni o'g'limda sevgani ekan-da, kitobda ham shuni ko'radi. Ha. O'zi qazoqda. Gap yo'q. Mana taylari. Arqalarini ko'rishingiz mumkin. Salon qismi akalar mana. Chaklarini ko'rib o'zingizlar baho berib olasizlar. Necha pul narxi? 3800 yami bor. Kelishtirib beramiz, ha, aka, Xudo xolasa. Tonirovkalar qilib qo'yilibdi. Ha, baho berishmadimi naqdga agar sir bo'lmasa? Berdi. Qancha? 3200 berishyapti hozirda. Ha, variant bank yo'llariga. Telefon raqamingizni ayting. Telefon raqamingiz 99lik 810-02-03 raqamlarga aloqaga chiqib o'ramiz. 3200 ga berishmayapti akalar. Mashina lekin suvlari butun ekan. 98-yilda ishlab chiqarilgan Damazimiz ko'rib turibsizlar, oq rangda.
Hop zavodskiy diskka balonları. Ha kraskalar qanday aka? Kraskasi asbishit bo'lgan. Ha bir qator asbishit bo'lganmi mashina? Ha ichlari butunmi? Butun. Oldi orqalari mos xadavoy. Mos xadavoy karovkalarchi. Boslab edi chipchi ovoz bor endi 50-60 ta. Mosda 50-60 ta ozmos dog'shi bor ekan. Hop motorlar yaxshi? Motorlar. Chexol lelolim qilib qo'yilgan. Mashinamizni holati mana ichki holatlari. Bugun misol uchun va mana o'rta holatlarimiz akalar. Gaz 65 tali edi. Ha, gazlari temir 65 tali. 65 tali temir. Dokumentlari bor ekan akalar mana zavodskiy diskka balon chotlarini oralarini ham bir qator ko'rib borasizlar. Va mana arqa holatimiz akalar. Rasxoti yo'q deyapti. Chiqamiz endi akalar. Sidinalari bordur? Sidinalari bor do'stim. Ha, sidinalari bor. Mana ichlari kujini qilib chiroyli qilibdi. Mashina yaxshi, hafsala qilishibdi. Chaklar. Nech pul aka buning narxi? 3000 dan o'tib beramiz. Asini yopib turay. 3000 dan o'tib beriladi. Xo'p, variant yo'llarichi? Variant yo'li emas, qo'lida shu 1800 2000 puli bo'lsa, yana bankdan yechib olinadi. Bankdan yechib olinadi. A, telefon raqamingiz? 94. 94lik? 445. 445. 4520. 4520. Shu yerda mashinasi. Dokument behijolat, Rishtondagi ekan, aloqaga chiqib o'ramiz akalar. Bozoringizni bersin. Aziz vatandoshlar, Moskva, Sankt-Peterburgdan O'zbekistonga kelaman degan vatandoshlarimiz uchun yoki Toshkentdan Moskva, Sankt-Peterburgga boraman degan vatandoshlarimiz uchun qulay Sprinter avtobuslarimiz qo'yilgan. Maftuna opamiz o'zlari starshi mash raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Mustang uzdan desalar, sketga qilib berishadi, xudo xolasa. Ishonarli qulay. Va Asadbek akamiz esa Moskva, Sankt-Peterburg yengil komfort mashinalarida qatnashadi, taksis va chegara xizmatlari, kirdi chiqdi xizmatlari ham bor. Bemalol mashina Asadbek akaga bog'lanishingiz mumkin. Sifatli va qulay, ishonarli aloqaga chiqa olamiz. Necha yil buni? 96. 96-yilda ishlab chiqarilgan mana hamyon bopidan. Mashina butunmi aka? 28 million kami bor. 28 million kami bor deyishyaptikan. Xo'p, mashinami? Kraskalari endi bor. Kraskasi bormi? Kraskasi 10-15% bor. 10-15%. Mashina butuni? Ha, vabshe butun. Yo'q. Ichlari ham chotlari ham joyida. Xo'p, mos xadavoy karobka motor. Moslarda ovoz bor. Mosda ozmos. Motor yangi bo'lgan. Motor bo'lgan ekan akalar, balonlarimiz holati. Gazi 65 talik. Ha, temir gazlar. Temir. Gazi akalar mana ichki holatlari, chexol lelolim qo'lik. Qo'yilgan. Balonlarimiz holati. 28 million kami bor ekan akalar. Vabshe butun bor. Butun zigzaglar, tumbalar. Bemalol aloqaga chiqsa olsin, qo'rqmasin-a. Cho'chima chiqursin. Gap yo'q aka. Buta butun minaman. Kraskasi mana o'zi aytib turibdi. Ha. Sochilmagan hali? Ha, umuman sepilmagan. Shu 10-15% kraska bor xolos. Gap yo'q. Aka, bu baho berishmayaptimi hozirda, sir bo'lmasa naqdga? 24 millionga bermadi. 24 ga bermayapsiz hozirda. Qo'shilsa beriladi. Xo'p, gap yo'q aka. A, variant bank yo'llari? Endi o'zi hech qancha pul emas. Arzon. Ha. Gap yo'q, aloqaga chiqsa. 2000 bo'ladi-da, 2000-2300 shunaqa pul bo'ladi-da. Shunaqa bo'ladi, rasa bo'lsa. Endi hali 3000 milli mashina bo'lsa ekan, ichi qo'yib ber. Gap yo'q, mana akalar, rasa bo'lsa $2000 bo'lar ekan. Lekin mashina 2000 puli bo'lsa, yetmaganini qo'yib beriladi. Ha, yetmaganini. Telefon raqamingiz? 91lik. 91lik. 224 224 5514 5514 raqamlariga aloqaga chiqa olamiz akalar. Bozoringizni bersin. Sog' bo'ling. Aziz obunachilar, 2002-yilda ishlab chiqarilgan. Assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizmi? Xo'p, namozimizning ma'lumotlarini beramiz. Yaxshi holatda. Kraskasi qanday buni? Qancha? 40% mashina butunmi aka?
detallari yangi qo'yib qo'yilgan. Oldida 40% kraskasi bor ekan. Zadni mos redektorlar motorda moy yemay deyapti, Pioneer. Karobkada ozmoz dovushi bor deyapti, endi minib ko'rib tekshirib olasizlar. Choklari joyida. Balonlarimiz yumshoq, gazi bor, temir 65 talik. O'zini kiradnoyda. Xo'p, arqa holatlarimiz, pollari ham yaxshi chirimabdi, o'zini germetikasida. Oldindan udar bo'lganmi buni aka? Yo'q. Yengil sanchib. Ha, yengil sanchib qo'yilgan. Bulovrani. Nechi pul narxi buni? 4000 kami bor, kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Variant yo'llarichi bunga. Ko'proq puli borga aloqaga chiqsa olsin, ha? Bermaganimiz bo'lmayaptimi hozirda, sir bo'lmasa? 3400 ga bermayapti. 3400 ga hozirda. Telefon raqamingiz ayting. 99lik 805 12 22. Raqamlarga aloqaga chiqaramiz akalar. Bozoringizni bersin. Eshigini yopib bor, aka. 95-yilda ishlab chiqarilgan akalar. Damas birimiz ko'rib turibsizlar, 12 balonlar. Xo'p. Bo'lni endi holatda. Kraskalari bormi buni? Kraskasi qanday? Tomdan pastki kraska. Moslari, motor, hadova, karobka. Yaxshimi aka? Zadni musumman doshi yo'q. Hoppa, ichki holati ko'rib turibsizlar. Chikolli lolim bo'lik. Salon akalar mana stokalarini. Ko'rasizlar, tepada mana kalonkalarimiz bor ekan. Sandiqlari. Chexollar taqib qo'yilgan, ilolim qilib qo'yilibdi mana ichki holati. Taylarni ham bir qator ko'rsatib yuboramiz mana. Gaz 65 talik edi-ku? 65 talik. Balonlarimiz o'zi almashtirib olsalaring ham bo'laveradi. Arqa holatimiz nechi pul narxi buni? 2700. 2700 kami bor. Kelishtirib beramiz. Variant yo'llarichi? Bir hafta 10 kunga to'plab olguncha qilib beriladi. A, bermaganimiz qancha bo'lyapti aka? Siri bo'lmasa. 2350 ga bermayapmiz ekan akalar. Qo'shilsa ketadi. Jinemni qo'shilsa ketar ekan. Telefon raqamingiz? 91lik 152 64 26 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar akalar. Bozoringizni bersin. Akalar, 96-yilda ishlab chiqarilgan yumshoq 12 balonlar qo'yib qo'yilgan Damas 1 oq rangda. Mana holatini ko'rishingiz mumkin. Kraskalari qanday aka buni? Tomdan pastida yetta betta. A, ichlari butunmi, strashli emasmi? Oldi arqalari butun, strashli kaltagi yo'q. Motorlari qilib qo'yilgan, balonlari yaxshi, chexolli lolim bo'lik. Adovoylari zo'r, klapanlar tortilgan. Zadni bo'lsam yaxshi. Ha, yana necha buni? 96-yilda ishlab chiqarilgan. Ichki holatlari mana ko'rishingiz mumkin, yaxshi stokalari. Bo'li meni arqali olib nisalaringiz bo'laveradi. Mana arqa holatimiz akalar. Gazi bor 65 talik. Bu tomondan ko'rinishlari akalar. Bo'ri sharbat. Kelay bari. Arqa holatlarini ham mana bir qator ko'raverasizlar. Patrullari chiroyli qilib mana ko'rib turibsizlar, chang tortmaydi. Pollari mana shunka. Shunkagina pollari. Mana akalar. Masjidda jinday anaqasi bor ekan, ha? Chirgan joyi. Nechi pul narxi buni? 35 million kami bor. Bermaganimiz bo'lmayapti menga. 29 millionga bermayapsiz. Qo'shsa beramiz. Variant bank yo'llari bunga. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 97lik 590 2212 raqamlariga aloqaga chiqib olamiz akalar. Bozoringizni bersan aloqaga chiqishan. Akalar, 2018 yilda ishlab chiqarilgan
oq rangda mana Damazimiz ko'rib turibsizlar, chiroyli holatdagi Lilolim polichi xullab qo'yilibdi, zavodsko diska balon. Holatini ko'rib turibsizlar. Hozir salonlarni bir qator ko'rsatamiz. Eshik holati Lilolim polichi xul barqo qo'yilgan. Magnitofon 100 ming yuribdi-da mashina. 100 ming atrofida yurgan. Motorlar yaxshi endi. Gazi bor-a buni? Gazlarda bor. Ishlari ham mana yangi holatda turibdi ekan mashinamiz. Xo'p. Balonlari zavodsko diska balon. Kraskalari tozami buni aka? Xo'p. Radnoy holatda nech bildiyapmiz narximiz? 8000 berishamiz. 8000? Kami bor? Kelishtirib beramiz xudo xolasa. A variant yo'llari chibinga? Variantga sotmaymiz. Faqat naqdga. Baho berishmadimi? Ha, 10-15 kunga bir 5-600 yetmasa, qilib yetmasa ham beraveramiz. Bo'laveradi. As 10-15 kunda qilib bersa bo'ldi. Yap yo'q. Ha, bermaganimiz chi naqdga. Altmış, yetti mi yıkılış yaptı? Alaka hiç kışa olsun, kelişe silahı da okulursa. Telefon rakamız? Yettiden tepede bitirdi. Yettiden tepede bitirdi. Bol orada, telefon rakamız? 93'lik. 949. 88-55. 88-55. Bozorzi besin, alaka hiç kışa. Şurada mı hoşuna ise? Namangiyarım. Ha, Namangiyarım'daki. Yapıyor, alakaya çıkarasla. Bozorunuzu ver sanki. Akeler bana, maşinanın tınıgıyken. Alakaya çıkarasla. 2014, 111 mi yürüyen? Kiraskeler kandı ya bunu? Kiraskeler pitnosu var. Pitnosu var iken, bir karıç. Koyanca ayı toza. Hop, alakaya çıkarasla. Musları yakışı değil mi? Zor, zaten maskeler çok zor. İçkançı yürümeyen, yani musları yakışı. Hop, motorları yakışı. Bana görüyle motorlarını yapıyor. Magnitofon 111 mi yürüptü maşini. Oh, nama buldu bu. Ezilip kalktı. Bu balonlarımız yazı var. Çakların bir kotor körü orası var. Variant variant yolları bombunu. Fakat nakdiye. Neşbül narkı. 6800 kami bor. Kelishtirib beramiz xudo xolasa. Dokument shu yerda bitadi. Telefon raqamingiz? 94lik 216 00 57. Bermaganimiz qancha aka naqdga? Aloqaga chiqish olsin. Kelishtirib berasiz. Keyingisi? Akalar keyingisi ham bor ekan. 2013 kraska radnoy. Arka kirli oda bor. 119 000 yürgen. Narkı ne ismi diyorsunuz bunu? Haması bor. Çikol polik, manitor, panitor. Narkı ne ismi dediniz? 6600 kami bor aka. Musikanı uçuramız. 120 000 yürgen. Çikol polik. Video registrator, zadni kamera, tani röpke. Çikol, zaşni lakı polgen. Mana o'rta salonlarimiz. Gazi bor. Balonlarimiz yumshoq balon. Yangi balon. Bars deb qo'yibdimi? Yumshoq to'pda. Ultimi 600 kami bor ekan. Bo'ldi aka, rahmat. Variant yo'llaricha aka bunga, faqat naqdga, bank orqali shtirga. Telefon raqam 90'lik 596 09 54. Şurada bir tane dokumentler. Maşette bana kitap orayken alakaya çıkı orasılar. Tayyarıdan o da olası. 6600 geliştirip verirse alakaya çıkışa olursun. Bozorzu versin. Aziz abonacılar 2015. yıl işler çıkarılırken o damazımız görüp durupçular. Hazırsızlar geçir öyle kılıp abzor kılamız. Balonlarımız yumuşak önlük balonla kopu ölüptü. Yani kolatını görüyorlar. İçki salon ikileri yan bozuk. İşi kolatımız.
ha, nilolum qilib qo'yilgan, barq qilib qo'yilibdi, sedina zavodskoy magnitofon 163 mingmi bu? Mustang o'zaki YouTube'da. Gap yo'q. Chakilari. Damazga yomon o'tirib berganda buchi tanirovka. Zo'r qilib bergan. Qolili o'limdan yangi qilib qo'yilibdi. Chiroyli qilib. Aka moslari yaxshimi? Umuman. Yaxshi yo'q. Motorlari yaxshi. Xo'p, tanirovka balonlarimiz yangi. Xo'p, zastinlar qilib qo'yilgan. Arqalari ham tanirovka. Arqa holatimiz. Necha pul ekan arqa? 6.5 kami bor. 6.5 kami bor, kelishtirib beramiz. Xudo xolasa, variant yo'llari? Variant endi bankga beramiz. Bank orqali bita oradi. Telefon raqamingiz? 90lik. 787. 53. 77. Kraskalari toza. Kapalak? Kapalak eshikda bor. Shilingan xolasa, aka. Shilingan joy. A baho berishmadim naqdga? 59ga berishmabdi akalar. Bozoringiz bersin. 59ga berishmabdi akalar. Qo'shilsa ketar ekan. Aloqaga chiqib o'ramiz, xudo xolasa. Yuring, oradan sollaymiz.